Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Hozir rosa propanni davri keldi. Shuning uchun ko'rib turganinglardek propan ёмкость larimiz tayyor holatda. Bitta bo'yab berishsa, hamma aksessuarlarigacha kerakli standart bo'yicha o'rnatib qo'yilgan va bu yerda esa hozir osma kranlarimiz, bilasizlar, 1 tonnadan 20 tonnagacha Mega Metal osma kranlarga buyurtma beradi. Bu vohaga yo'l oladi. Hozir yig'ib test qilish jarayonlarida sinovdan o'tyapti. Bu esa Toshkentga ёмкость imiz 120 tonnalik. Bunisi orqasida suv uchun mo'ljallangan ёмкость larimiz, bular Samarqandga va mana bu esa Qoraqalpog'iston Respublikasiga 120 tonnalik ёмкость imiz. Va uni orqasida esa bu o'zimizni vodiyga, ya'ni gullar shahri bo'lgan Namangan uchun 100 tonnalik sement ёмкость larimiz. Siz ham ёмкость bormi yoki mana bunday ko'rib turganingizdek osma kranlar bormi? Bemalol Mega Metalga aloqaga chiqishingiz mumkin. Mega Metal ushbu sohada hech qachon mijozlarini uyaltirib qo'ymaydi, chunki uzoq yillik tajriba, mahorat, professional ustalar jamoasi sizga mana shunday ёмкость lar va osma kranlarni sifatli yetkazib berishadi. Chunki Mega Metal bu sifat va mustahkamlikning chinakam uyg'unligi.